Hozir jazo ijro etish organining qo'lida. Shu koloniyani rahbari nima desa, o'sha bo'ladi. Bu ham adolatsizlik. Shuning uchun xabarlaring bor, o'tgan yili 1995-yilgacha yurtimizga ko'chib kelganlar O'zbekiston fuqaroligini to'g'ridan to'g'ri berish tartibi belgilandi. Shu bilan 50 ming nafardan ortiq shaxslarga fuqarolik olish imkoni yaratildi. Kelgusi yilda bu ishlar davom ettirilib, 2005-yilgacha mamlakatimizga kelib doimiy yashayotgan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga ham to'g'ridan to'g'ri O'zbekiston fuqaroligi bersak nima deysizlar? Bu o'zgarish bilan yurtimizda yashab kelayotgan yana 20 ming kishi O'zbekiston fuqarosi bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bundan buyon yurtimizda 15 yil davomida muqim yashagan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga to'g'ridan to'g'ri O'zbekiston fuqaroligi berishning doimiy tartibi joriy qilinadi. Xalqaro standartlardan kelib chiqib 25 ta manzil koloniyalar bosqichma-bosqich qisqartiriladi. Bundan buyon 1 martta ozodlikdan mahrum etilgan shaxsga berilgan jazo yengilrog'i bilan almashtirilsa, u manzil koloniyaga o'tkazilmasdan to'g'ridan to'g'ri probatsiya nazoratiga olinadi. Mazkur yengillik natijasida hozirgi jazo o'tayotgan 6 ming nafar shaxsga o'z mahallasi nazorati ostida oilasi bag'rida bo'lishi imkoniyati yaratiladi. Shu bilan birga jazoni yengilrog'i bilan almashtirish va shartli ozod qilish to'g'risidagi taqdimnoma kiritish hozir jazo ijro etish organining qo'lida. Shu koloniyani rahbari nima desa, o'sha bo'ladi. Bu ham adolatsizlik. Shuning uchun jazoni yengilrog'i bilan almashtirish va shartli ozod qilish to'g'risidagi taqdimnoma vakolati kiritish vakolati jazoni ijro etish organidan yangi tashkil etilayotgan insonparvarlik komissiyasiga o'tkaziladi. Tezkor qidiruv, tergov va jazoni ijro etish sohasida qiynoqlarni oldini olish va tizimi tubdan takomillashtirish zarur. Ushbu holatlar hali ham uchrab turgani fuqarolarning jiddiy e'tirozini keltirib chiqarayotgani hamda mamlakatimizning xalqaro nufuziga salbiy ta'sir ko'rsatayotgani ham ayni haqiqat. Oliy Majlis palatalari, inson huquqlari bo'yicha milliy markaz qiynoqlarni oldini olish bo'yicha ombudsman vakolatlarini kengaytirish, shuningdek jamoatchilik nazoratini kuchaytirish yuzasidan 2 oy muddatda o'z takliflarini ishlab chiqishi zarur. Bunda ombudsman tomonidan har chorakda jamoatchilik vakillari bilan birgalikda tergov izolyatori va jazoni o'tash muassasalariga monitoring tashriflari tizimi yo'lga qo'yishi kerak.